Uyga ham kelib oldim, xudoga shukur. Mana ovqatni hali yechganim yo'qman. Bu yerda, qizlar, mani trenajyorlarim bor. Mana go'zalim trenajyorlarim uyda ham turadi, chunki доставка qilib chiqarib berishim kerak bo'lganda bo'ladi. И mana bu yerda, qizlarjonlar, mana uchta korobkali qoldi, ya'ni onlaynni uchta 2 400 000 скидка mniki qoldi korobkali. И man zalga nimaga kiraman? Chunki mani bu yerda chiroyli gullarim kutib oladi. Bu gullarimga suv quyib qo'yaman hozir, минуточку. Shunaqa chiroyli. Mani tug'ilgan kunimga bu oq gulni tug'ilgan kunimga Go'zal opam sovg'a qilganlar bunisini. Aynan mana shunisini Go'zal opam sovg'a qilganlar. Yaxshi ko'rib boqaman buni. Bunisini manga Kumush sovg'a qilgan. Mana suvlarni quyib qo'ysam chiroyli qilib.